24 soat ishlang. Dam olmang, ibodat ham qilmang, ishlang. Alloh taolo taqdir qilganini olasizda baribir. Undan ortig'ini hech kim ola olmaydi. Shuning uchun birodar, dam oling. Go'zal ibodat qiling. Ehson bering, yaxshilik qiling. Birodarlaringizga bir narsa ulashing. To'g'ri so'z bo'ling, shirin so'z bo'ling. Inshaalloh zikru tasbehda bardavom bo'ling. Rizqni beruvchi Razzoq Alloh. Rizqni ko'paytirish yo'li ibodat. Rizqni ko'paytirish yo'li duo. Rizqni ko'paytirish yo'li ehson. Birodar, ko'p mashaqqatli ish emas. Rizqni ko'paytirish yo'li to'g'ri niyat. Pulim ko'paysa, ko'p zakot beraman. Pulim ko'paysa, ko'p ehson beraman. Pulim ko'paysa, 10 ta kambag'alga qarayman. Pulim ko'paysa, 10 ta yetimni o'z qaramog'imga olaman. Pulim ko'paysa, uy quraman. Falonchida qasdim bor, qasdimni olaman. Falonchi falon mashinada yuribdi, undan qimmatrog'ini olib oldidan shunaqa o'taman. Hali ko'zingga ko'rsat. Yo'q, birodar. Siz unaqada xor bo'lasizki, boy bo'lmaysiz. Niyatni to'g'ri qiling. Fazilat bo'lsin.